2026 14 iyun sanasida shaftolilarimiz. Ayol kishini nomiga qo'yilgan shaftoli Halima. Buni yetishtirgan bog'bon. Olavering, shu internetga qo'yavering mana shunaqa. Nima qilib qo'ymang, olmang mani. Olmasdan turib, mani olmasangiz qo'yavering. Ketaveradi bu bog'bon. Bitta mes to'la chiqadimi? 20 tonna bor a bundan a. Xudo xohlasa 20 tonna bor mana. Bog'bon saxiy bola mana. Skuterlarni olib qo'ygan mana shu akalar qiynalmasin deb mana skuter, yangi skuter. Yangi mana 2900 dollar, AQSh dollari. Benjamin Franklinga olingan skuter mana. Ha, Internetga. Bu esa men. Ish jarayonlar. Rasuljon, nima gap? Zo'r. Tayyor. Mana u Nuriddin mana. Ustini ha, shaxmat tashlamasdan. Nuri degani.